Tekin joy Qalisa. qidirib, sen tez yetib kelasan, Hasan. Kelar. Yaxshimisan? Tuzumsan? Ha, Bor ekansan, yo'q bo'lib ketuvding. Yo'q. Badriddin kelmaysan dedi. Kelsam nima qilasan dedim. Boshdan oyoq sarpa mandan duvdi, kevorurdim. Ha, odam bo'lmaysan sen. O'zingchi? Gruppada iftorlik Gref dedi. Qani gapiga javob berarmikan deb kevoruvdim. Bu ham Tekin bo'lsa. Tekin bo'lsa lom yutamiz. O'zi mani ham kelish niyatim yo'q edi. Telefon qilib, zo'r syurprizim bor dedi. Man mana shu narsaga qiziqib keldim-da. Bu bolada nima o'zgarish bo'lgan ekan? Qani o'zi? Ha, bo'ldi. Ya, ana keldi. Ya, assalomu alaykum. E, ana Mana keldilar. O'zbekiston hadya olib keldim sizlarga. Oo, Gap yo'q. yo'l ekan. Va'da, va'da. I, iftorlikchi? Mani nomimda o'rtoq Gref. Ya. Qatdan quyosh chiqdi. Iftorlik sovg'alar bu yoqda. Tushundim. Bu bizani bekorga chaqirmadi. Bu yoqda bitta gap bor. Hozir bu sovg'a salomlarni beradi, qornimizni to'yg'izadi. Keyin buni bizada qanaqadir ishi bor. To'ppa to'g'ri. Tushundinglarmi? E, bekorga emas. Aniq shunaqa. Ha, to'g'ri.